Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev joriy yilda iqtisodiy o'sishni ta'minlash masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Iqtisodiyot ham tirik organizm kabi, pandemiya sharoitida u ham juda qattiq sinovdan o'tayapti. Koronavirus pandemiyasi inson tanasida asorat qoldirgani kabi iqtisodiyotda ham yaralar paydo qilayotgani tabiiy. Xalqaro mehnat tashkiloti o'tgan yil oktyabr oyida dunyoda millionlab odam o'z ish joyini yo'qotishini taxmin qilayotgan edi. Afsuski, bu taxminlar bugun haqiqatga yaqin kelmoqda. O'zbekiston iqtisodiyoti jahon iqtisodiyoti bilan integratsiya sharoitida qanchalik bardoshli bo'layapti? Kelajak prognozlar qanday? Iqtisodiyotni ko'tarish, odamlarni ish bilan ta'minlash, kambag'allikni qisqartirish. Bu masalalar bugun prezident siyosatining juda muhim yo'nalishlaridan biriga aylangan. Buni davlat rahbari Oliy Majlisga murojaatnomasida ochiq-oshkor bayon qilgan edi. 2021 yilda O'zbekiston iqtisodiyotida kamida 5% o'sish maqsad qilingan. Bu maqsadga shunchaki erishish qiyin, bu kurash, islohotlarning har bir bosqichi uchun kurash degani. Prezident yig'ilish boshidayoq qat'iyat bilan bu vazifaning qanchalik muhimligiga urg'u berdi. Davlat rahbari barcha darajadagi rahbarlarga o'z sohasi bo'yicha mahallalardagi muammolarni o'rganish, o'sish nuqtalarini aniqlab, ularni rivojlantirish vazifasini qo'ydi. Yig'ilishda shu boradagi chora-tadbirlar va ularni amalga oshirish mexanizmi muhokama qilindi. Umuman iqtisodiy kompleks yo'q kompleksida bunday vazirlik iqtisodiy barqarorlik kambag'allikni qisqartirish degan ibora ham yo'q edi bizda. Iqtisodiy kompleksi har bir hududda, mana misol uchun Toshkentda o'zida 10 mingga yaqin katta armiya bor. Har bir viloyatda ham bor, lekin buni hammasini mujassam qilib ishlatish bo'yicha hali bizda yaxli tizim yo'q. Iqtisodiy kompleks natijadorlik nuqtai nazaridan nima olib keladi degan savol hali mavhum. Kelajakda bizda hayot mamotimizni iqtisodiyot hal qiladi, hisob kitob hal qiladi. Shuning uchun murojaatnomada biz eng katta narsa iqtisodiyotda o'sish kamida 5% deb e'lon qildik. Qo'shimcha zaxiralar yaratish bo'yicha raqamlarni oshirish uchun sizlarni o'zlaring o'zgarishlaring kerak. Misol uchun Buxoroga borib kelganimda ham o'zlaring qatnashyapsizlar. Xorazmga bordik, Qashqadaryoga bordik. Vaziyat og'irligini hammalaring ko'rib turasiz. Eng katta masala og'irlikda nima? Joylardagi mutasaddi tashkilotlar rahbarlari, iqtisodiy kompleksli rahbarlari deb tartibli, tizimli jarayon muhrlanmagan desak, bu ham adolatdan bo'ladi. Boshqa tarmoqlar ishlaydi, qishloq xo'jaligi muncha bo'ladi, qurilish muncha bo'ladi deb shular shu bilan o'zlarini ko'rsatmoqchisizlar. Men undan mutlaqo noroziman. Hozirgi eng og'ir sinovli yilida odamlarga nima kerak? Faqat ishchi joy kerak. Eng katta masala o'qitish o'zi. Hammani o'qitish kerak. Kerak bo'lsa, maktabni domlasini ham o'qitish kerak-da. Misol uchun mana Qo'rg'ontepa 400 mingdan ko'p aholimiz bor. Yoki Marhamat, og'ir-og'ir joylar. Yerda bitta emas, ikkita, uchta kollej bor. Ikkita kollejni olib, tovuqchilikka qancha o'qitsa bo'ladi? Yo 3 oy, yo 4 oy, quyanchilikka, zargarlikka. Shahrixonda pichoqchilar ko'z oldimgaki, o'sha kollejni atrofini, devorlarini ham shunday qilamizki, svarka qiladi. Hunarmandchilikka o'rganadi, g'ishtni qo'yadi. Hammasini ko'rgazma bo'lish kerak. Bu yerda dars dalada o'sha yerda svarka. Bitta kollejda xotin-qizlarda o'qiyotgan, bitta kollejda erkaklar. Ayollar erkaklar bilan bizda kelib o'qimaydi. O'qiganda ham kelib savol ham bermaydi. Uyaladi, or-nomusi bor. Buni ham o'ylashimiz kerak. Xalqbank filiali bo'ladi. Ayollar bo'yicha tikuvlik, pishirg'ilik, yana nimalardi? Ayollarga mansub sartaroshxonalari bor, o'zlarini zardo'zligi bor, yo'riqnomalar qilib darrov tasdiq olish kerak. Butun dunyoda, Amerikada ham, Yevropada ham qadam qo'yishdan oldin ular o'qitadi odamni. Birinchi qadamni pul demaydi ular, o'qitish deydi. Eng katta meni hozir qiynayotgan va meni eng katta tashvish solayotgan xonadon, mahalla. Har bir xonadon soat bayin ko'zida ishonch paydo bo'lishi kerak. Bu siyosiy masala. Faqat va faqat mahallabay ishlashni joyiga qo'yish, tizim bo'lishi kerak. Alatda ko'rlaring, eng og'ir mahallada ham 4 ta tadbirkor bor ekan. Shu 4 ta tadbirkorni 8 ta qilish. 4 ta tadbirkorni 10 ta ishchi joyi bo'lsa, shuni 15 ta qilish. Men Buxoroda Alatda aytganimda teplitsa qilib beringlar, limon ekib beringlar, quyon parandaxona qilinglar. O'sha xonadonda daromad o'zini o'zi kambag'allikdan chiqish choralarini ko'ringlar. Endi amaliy ish kerak. Agar biz haqiqiy ichiga kirishsak, bu tajribamiz ijobiy natijasini albatta beradi. Men bunga ishonaman. Iqtisodiy kompleks vakillarini mahallaga tushib,
vertikal tizimni barcha organlar faoliyatini o'zaro muvofiq yo'lga qo'yish kerakligi ta'kidlandi. Prezident bu tizimga jalb qilinadigan mutaxassislarning bilim va mas'uliyati masalasiga alohida e'tibor qaratdi. 20 mingdan ortiq xodimni o'qitib, ularga masalani joyida hal etish bo'yicha barcha vakolatlarni berish muhimligi qayd etildi. Davlat boshqaruvi akademiyasiga mahalla raislari va mazkur tizimda ishtirok etadigan barcha xodimlar uchun o'quvlar tashkil qilish, buning uchun maxsus dastur va qo'llanmalar ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Har bir rahbarning mazkur tizimdagi shaxsiy mas'uliyati va javobgarligini belgilash, barcha jarayonlarga ko'maklashuvchi onlayn elektron platforma yaratish zarurligi ta'kidlandi. Kambag'al aholini tadbirkorlik va kasb-hunarga o'qitib, ularni ishli qilish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirlik rahbarlari 2021 yilda har bir tarmoq va hudud kesimida iqtisodiy o'sishning qo'shimcha manbalari to'g'risida hisobot berdi. Prezidentimiz joriy yilda mahalla ishlash bo'yicha birinchi navbatda iqtisodiy kompleks, iqtisodiyot, taraqqiyot va kambag'allik vazirligi va ushbu kompleksga kiruvchi bir qancha tashkilotlar, tijorat banklarining har birini vazifasi va qanday ishni tashkil etish bo'yicha birma-bir tushuntirib berdilar. Har bir mahallada eng birinchi ustuvor yo'nalish bu yangi ish o'rni yaratish va aholini bandligini ta'minlash. Ikkinchi yo'nalishda aytadigan bo'lsak, bular mahalladagi, hududlardagi bor tadbirkorlik subyektlarini yanada rivojlantirish, ularning muammolariga ko'maklashish, shu bilan birgalikda yangi tadbirkorlik subyektlarini yaratishga ko'maklashish va uchinchi navbatda aholi, o'sha har bir mahallada yashayotgan aholining ijtimoiy holatini o'rgangan holda ularning ijtimoiy holatini yaxshilash bo'yicha tizimli ishlarni amalga oshirish bo'yicha topshiriqlarni berdilar. Buni qanday tashkil etamiz? Birinchi navbatda mahallaba ishlash bo'yicha kimlarni jalb qilamiz va o'sha jalb qilingan doimiy vakillarimiz, ishchi guruhlarimiz nima ish bilan band bo'ladi? Qaysi vazifalarni amalga oshirishi bo'yicha birma-bir bizga tushuntirib berdilar. Ikkinchi yo'nalishda aytadigan bo'lsak, bu ishchi guruhlar, doimiy vakillar mahallada qanday ishni tashkil etadi? Bu mahallada ishlash tizim nimaligini birinchi navbatda o'sha biriktirilgan vakillar bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi navbatda mahalla raislarimizga o'rgatishimiz, ularni o'qitishimiz kerak. Shu o'qitishimiz bo'yicha tizim bo'yicha ham bizga qaysi yo'nalishda, qanaqa tartibda o'qish bo'yicha tegishli yo'nalishlarni ko'rsatmalarini berdilar. Uchinchi yo'nalishda bo'ladigan bo'lsa, bu har bir o'rganishlar, mahallaba ishlashi tizimli choralarni ko'rib borish va tizimli ularni nazoratini amalga oshirish va natijasi bo'yicha muntazam monitoring o'rnatib, axborot berish bo'yicha ham yo'nalishlarni ko'rsatmani berdik. Barcha topshiriqlarni sifatli va samarali tashkil etish bo'yicha biz barcha choralarni ko'ramiz va bugungi yig'ilishda ko'rsatilgan, ko'tarilgan barcha masalalarni o'z vaqtida ijrosini ta'minlashni amalga oshiramiz. Davlat boshqaruvi akademiyasining shu paytgacha faoliyatidagi eng katta kamchiliklardan bittasi mahalla institutini biz yaxshi o'rganmaganmiz. Bu borada nazariy bilimlar umuman rivojlanmagan. Dissertatsiya tadqiqotlari qilinmagan. Buni hozir prezidentimiz bizga alohida bir e'tiroz sifatida aytdilarki, bu sohada biz ilmni rivojlantirishimiz kerak. Ilmiy tadqiqotlar bo'lishi kerak. O'shandagina mana shu mahallaba ishlash tizimini ham nazariy uslubiy asosini yaratamiz, ham uni amaliyotda samarador bo'lishiga erishamiz. Mana shu bizni, demak, asosiy vazifalarimizdan bittasi ilmga e'tibor berish kerak bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi endi akademiya professor o'qituvchilari akademiyani o'zida o'tirib emas, joylarga borib, mahallalarga borib, har bir mahalla bilan uni o'sish nuqtalarini aniqlash, o'sish nuqtalarini oddiy tilda mahalla raisiga, mahalladagi tadbirkorlarga, demak, o'sha tadbirkorlik qilishni xohlaydigan, o'qishga, kasb-hunarga ehtiyoji bo'lgan yoshlarga, ayollarga, qizlarga o'rgatishda endi biz ham o'zimizni joyimizni topishimiz kerak. Bu yangi tizimning asosiy maqsadi tadbirkorlarni va aholini muammolarini eng quyi bo'g'ini, ya'ni mahalladan boshlab aniqlash va yechimini topishdan iborat. Har bir hududga xos bo'lgan tizimli muammolarni aniqlashdan iborat bo'ladi. Biz oldimizga kambag'allikni qisqartirish va aholini turmush darajasini oshirishni maqsad qilib qo'yar ekanmiz. Har bir muammoga tizimli yechim topsakkina
bize barqaror iqtisodiy o'sishga ve kambag'allikni qisqartirishga erishamiz. Bugün Prezidentimiz Markaziy bank ve banklar oldiga qo'ygan masalalarni yechishga barcha imkoniyatlarimiz bor ve ularni so'zsiz amalga oshiramiz. Prezidentimiz hammamizni oldimizga katta vazifalarni belgilab berdilar. Jumladan mahallabay ishni tashkil etishda odamlarni rozi qilish nuqtai nazaridan biz mas'ullarni oldimizda qanday vazifalar turibdi? Eng oddiy masalalarni yechishdan boshlab o'sha tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini rivojlantirish, odamlarni ijtimoiy masalalarni hal qilishgacha bo'lgan masalalarni hal qilishimizga asosiy e'tiborlarini qaratdilar. Bu borada biz albatta o'zimiz oldimizga barcha vazifalarni belgilab oldik va qo'yilgan oldimizdagi har bir masala o'z yechimini topadi. Shaxsan men o'zim ana Toshkent shahri jumladan Yunusobod tumaniga mas'ul etib biriktirildim. O'ylaymanki, hurmatli mahalla raislarimizni dunyo qarashini o'zgartirish va ular bilan birgalikda ishlash, davlat idoralarining har bir rahbarlari oddiy odamlarni roziligini olish bo'yicha ishni tashkil qilish bo'yicha biz birgalikda ishlaymiz. Davlat rahbari aniq mexanizmlarni bizga belgilab berdilar. Ya'ni o'sha tuman darajasidagi davlat idoralari xodimlari mahallabay ishlab, odamlarni dardi tashvishini eshitib, har bir agar zarur bo'lsa xonadon bay, bo'lmasa tadbirkor bay, bo'lmasa o'sha soliq bo'yicha masalalari yoki bank bo'yicha masalalarini har bir yechish bo'yicha aniq har bir mahallaga alohida ishchi guruhlar biriktiriladi va mana shu ishchi guruhlar tuman darajasida barcha muammolarni va masalalarni hal qilishga harakat qiladi. Jumladan mana Yunusobod tumanida mana dastlabki o'rganishlarimiz shuni ko'rsatyaptiki, Yunusobod tumanida ham talaygina masalalarimiz bor. O'sha yo'l masalalari, bog'cha masalalari, oddiy kadastr masalalari, odamlarni bandligi masalalari, tadbirkorlik masalalari, kredit, albatta mana shu har bir turdagi masalalar o'zi alohida tasniflanadi, ularda alohida yig'iladi va har bir individual ravishda hal qilinishi bo'yicha biz tegishli chora-tadbirlarni ko'ramiz. Yig'ilishda ushbu rezervlarni to'liq ishga solib, qo'shimcha iqtisodiy o'sishga erishish, makroiqtisodiy barqarorlikni ta'minlash choralari ko'rib chiqildi. Bozorda narxning sun'iy oshib ketishini oldini olish ham bugun eng muhim vazifalardan biri. Asosiy oziq-ovqat mahsulotlarining yetarli bo'lishini ta'minlash, narx oshishiga ta'sir ko'rsatadigan omillarning oldini olish masalalariga yana bir bor to'xtalib o'tildi. Prezident sanoat zanjirlari iborasiga urg'u berdi. Bu qanday zanjir, u qanday natija beradi? Bu savollarni ham aniq tahlil qilib, asosiy driver bo'lgan kimyo, metallurgiya, mashinasozlik, elektrotexnika, farmatsevtika, qurilish materiallari, to'qimachilik, charm poyabzal sohalari orqali bu halqani bog'lash va yanada uzaytirish zarurligini ta'kidladi. Shuningdek, yirik davlat korxonalarini transformatsiya qilish, xarajatlarni va boshqaruv tizimini optimallashtirish bo'yicha vazifalar qo'yildi. Kambag'allikni qisqartirish va odamlarni ish bilan ta'minlashda xizmatlar sohasini o'rni katta. Izlansa albatta imkoniyatlar ko'p. Prezident bu vazifaga munosabat va yondashuvni tamomila o'zgartirish kerakligini aytdi. 2021-2023 yillarda xizmatlar sohasini rivojlantirish dasturiga yoshlarni keng jalb etish rejasi qo'yildi. Bizning vazirlik, ya'ni bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi oldiga hozirdagi eng dolzarb masalalardan biri bo'lgan bu ishsiz aholini, band bo'lmagan aholini kasb hunarlarga o'rgatish masalasi. Xabaringiz bor, mana shu Buxoro viloyatida bo'lib o'tgan demak tashrif jarayonida bir topshiriq berilgandiki, hududlardagi uzoq-uzoq tumanlardagi o'sha kollejlar negizida fuqarolarni o'sha hududdagi mos bo'lgan, ulardagi talab mavjud bo'lgan mehnat bozorida talab mavjud bo'lgan kasblarga o'rgatish topshiriq berilgan edi. Mana shu topshiriqni qisqa vaqt ichida amalga oshirish bo'yicha yana bir bor ko'rsatmalar berildi va o'ylaymizki, mana biz hozir tahlil qildik, hududlarimizda birinchi bosqichda shu 340 dan ortiq kasb hunarlar maktabi negizlarida shu har bitta hududga mos bo'lgan kasblarni o'rgatish bo'yicha demak faoliyat boshlanadi va bu orqali joriy yilning o'zida 200 mingga yaqin nafar fuqarolarimizni turli xil kasblarga o'rgatish bo'yicha va ularning bandligini ta'minlashga ishlar amalga oshiriladi. Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligini oldiga 2021 yilda iqtisodiy o'sishni qo'shimcha rezervlarni topish va uni hayotga, amaliyotga tatbiq etish bo'yicha aniq topshiriq va vazifalar belgilab berildi. Sanoat ishlab chiqarish hajmlarini qo'shimcha 10 trillionlik mahsulot ishlab chiqarish bo'yicha aniq hisob-kitoblarga asoslangan rezervlarni belgilab berish topshirildi. Har bir qilinadigan loyiha avvalo yangi ish joylarini yaratish, tuman va mahallabay tashkil etilishi belgilab o'tildi. 10 trillion so'm qo'shimcha mahsulot ishlab chiqarish uchun avvalo tarmoqlararo kooperatsiyani aloqalarini kengaytirish talab etiladi. Ya'ni bugungi kunda mamlakatimizda ishlab chiqarish o'zlashtirilgan yangi mahsulotlarni o'zaro tadbirkorlar orasida tushuntirish, ularga ma'lumot berish va shu orqali ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni mahalliylashtirish darajasini oshirish, mahsulot tannarxini pasaytirish va shu bilan birgalikda eksport ko'rsatkichlarini oshirish imkoniyatini yaratish mumkin bo'ladi.
va albatta bu yanada yangi loyihalarni amalga oshirish va yangi ish o'rinlarini yaratish imkoniyatini beradi. Bugungi kunda demak xizmatlar sohasida shu respublikamizdagi band aholining 51% yoki 7.1 million kishi bugun xizmatlar sohasida band. Dastlabki hisob-kitoblarimizga ko'ra, demak yil yakuni bo'yicha demak xizmatlar demak 273.6 trillion so'mga yetkazilishi kerak edi. Lekin qo'shimcha hisob-kitoblarni qilganimizdan keyin bu yil oxirigacha demak qo'shimcha yana 2%ga oshirish masalasi bo'yicha bugun vazifalar qo'yildi. Xizmatlar sohasida qo'shimcha 2.8%, ya'ni 7 trillionni qaysi sohalardan olamiz? Bu ta'lim sohasi xizmatlarini rivojlantirishimiz, sog'liq saqlash xizmatlari, savdo xizmatlari, aloqa va axborotlashtirish xizmatlari, shu bilan birga transport xizmatlari va moliya xizmatlarini rivojlantirish hisobiga. Prezidentimiz topshiriq berdi, mana shu Xorazm bilan Farg'onani bog'laydigan, Farg'ona bilan Xorazm, shu bilan Buxoro bilan Farg'onani bog'laydigan aviareys chiptalariga Moliya vazirligi tomonidan 30% subsidiyalar beriladi va buning natijasi demak ichki turizmni rivojlantirish natijasida xizmatlar sifati ham oshib boradi hamda ichki turizmda aholi soni oshib boradi. Shu bilan birga moliyaviy xizmatlarni rivojlantirishimizda yirik banklarni transformatsiya qilish masalalari, kredit uyushmalari, mikrokredit tashkilotlari va banklar faoliyatini takomillashtirish masalalari hamda demak islom moliyaviy xizmatlarni ham joriy qilish masalalariga ham to'xtab o'tdilar. Har bir xizmat tizimini rivojlantirish mahallaning ichiga kirgan holatda o'rganish orqali rivojlantirish topshirig'ini berdilar. Shu orqali demak mahallani o'zining ichida xizmat sohasini rivojlantirish masalalari bo'yicha juda ko'p aniq vazifalarni belgilab berdilar. Biz demak mana shu o'sishga erishishimiz uchun bevosita demak pastga tushgan holatda ishchi guruh bilan birgalikda, mahalla raislari bilan birgalikda hamda mahalla tashkil etgan ishchi guruhlar bilan birgalikda demak bevosita bu ishni tashkil qilishimiz kerak hamda mahallani o'zida demak mutaxassislar jalb qilingan iqtisodiy blokka, ijtimoiy blokka hamda demak o'sha quruvchi sohasidagi, kadastr sohasidagi mutaxassislarni jalb qilgan holatda mahalla muammolarini hal qilish orqali demak bevosita mahallada demak tadbirkorlikni rivojlantirish, o'ta xizmat sohasini rivojlantirish bo'yicha demak ishlarni olib borishimiz kerak. Yig'ilishda investitsiya loyihalari ijrosiga ham to'xtalib o'tildi. Joriy yilgi investitsiya dasturi doirasida 1752 obyekt, 18 trillion so'm. Bu oddiy raqamlar emas. 18 trillion so'm aynan byudjetdan sarmoya sifatida 1752 yangi obyektni o'z vaqtida ishga tushirishi kerak. Demak, bu mablag' minglab odamlar uchun ish o'rni yaratib, ular hayotiga kiritilayotgan investitsiya ham. Shuning uchun loyiha hujjatlarini puxta ishlab chiqish va qurilish ishlarini sifatli bajarish topshirig'i ham berildi. Yig'ilishda mutasaddilar iqtisodiy kompleks tarkibiga kiruvchi vazirlik va idoralarning o'rta va quyi bug'unni mahallagacha tushirib, aholiga yaqinlashgan ish tizimini yo'lga qo'yish rejalari bo'yicha axborot berdi.